Hozirda barcha ta'lim muassasalarida tahsil jarayoni onlayn shaklda davom etmoqda. Darslardan tashqari yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish 5 muhim tashabbusni targ'ib qilish maqsadida ta'lim muassasalarida onlayn fan olimpiadalari, ko'rik tanlov hamda musobaqalar o'tkazib kelinmoqda. Termiz Davlat Universiteti talabalari uchun tashkil etilgan ana shunday tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Termiz Davlat Universitetida jami 23293 nafar talaba mavjud bo'lib, ular ayni vaqtda masofaviy ta'limda tahsil olishyapti. Darslar bilan birga barcha nazorat ishlari ham onlayn tarzda o'tkazilmoqda. Shuningdek, universitet talabalari uchun 14 ta fandan onlayn fan olimpiadasi va 11 turdagi ko'rik tanlov hamda musobaqalar tashkil etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur tashabbus oliygohning 10 mingdan ortiq yoshlarini qamrab olib, e'lon qilingan tanlovlarga mingdan ortiq ijodiy ishlar kelib tushgan. Bu tanlovlar albatta talabalarimiz o'zining iqtidorini, iste'dodini namoyon etish bilan birgalikda darsdan tashqaridagi o'zini vaqtini qanday tarzda o'tkazayotganligini ham ko'rsatadi. Bizni xursand qilayotgan tomoni shundanki, kelayotgan materiallarni kuzatadigan bo'lsak, bu yerda talabalarimiz o'z uylarida sport bilan mashg'ul bo'layotganligini, uylarga uy-ro'zg'or ishlar bilan mashg'ul bo'layotganligini, tadbirkorlik bilan shug'ullanayotganligini, ishxonalarda ishlayotganligini, chet tilini o'rganayotganligi, kompyuter savodxonligi bo'yicha o'zini bilimini oshirayotganligini ko'ryapmiz. Talabalarimiz bilan doimiy muloqot qilish maqsadida video chatlar orqali muloqotlar olib borilyapti, ularni qiziqtirgan savollariga javob berilyapti va quvonarli tomoni talabalarimiz tomonidan bu muloqotlarda yaxshi tashabbuslar, takliflar berilayotganini ham ko'rib turibmiz. Bu albatta berilayotgan takliflar, tashabbuslarni amalga oshirish uchun biz chora-tadbirlar belgilab, yoshlarimiz uchun qanday bo'lsa ham sharoitlarni yaratish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, moddiy rag'batlantirish bo'yicha ishlarimizni amalga oshiryapmiz. Kelib tushgan ishlar ishchi guruh tomonidan baholanib borilyapti hamda 1-, 2-, 3-chi o'rinlar belgilanib, g'oliblar diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlanishyapti. Dunyoda eng qimmat va eng arzon narsa bu mehr. Dunyoda eng kam uchraydigan